Shunaqa sizni yoqtirib qoldim. Bobom aytgan qiz sizmi? Ha, man. Man sizni olmoqchiman, qisqasi. Xo'sh. Kir yuvasiz, non yopasiz, tezak qilasiz, mollar odoba chiqarib, shipillatib turib, andaylar o'tlatib kelasiz. Sizni shartingizni eshitamiz endi. Unda man shartimni eshiting, boy bola. Sharting oshim olib berasiz. Nomimga to'yxonali дом olib berasiz. Короче, mani yurishim shu. Xo'sh, rozimisiz? Yo, men rozi emasman. Aldadim. Manda ham hamma narsa bor edi. Anladim. Xotin aka? Voy, nima ish qilaman men? Ha? Nima ish qilaman? Yuring, uyga borganda aytaman. 全是天使的面具，恶魔的背影，给你的建议。